Ustoz, odam ovlik ya'ni o'ta tortinchoqlik xarakterini yengish mumkinmi? Islomda odam ovlikka qarshi biror ilm bormi? O'ta tortinchoqlik tug'ma, ya'ni genda bor. La ilaha illallohni ko'p aytish genni tozalaydi deb eshitgandim. Shu to'g'rimi? Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Bu narsa haqida dalil bilmaymiz. La ilaha illalloh genni tozalaydi degan narsani. Lekin islomiy tarbiya insonni tarbiyalashi bor. Ya'ni shariatni maqsadlari bilan qarasak, dalillardan kelib chiqqanda, qaralganda, ya'ni la ilaha illallohning ma'nosi odamni tarbiyalaydi. Allohni tanish va inson o'zini tanishi insonning shaxsiyatini yuksaltiradi. Ya'ni insonning shaxsiyati kuchayadi. Allohdan boshqadan qo'rqmaydigan, Allohdan boshqadan tamasini uzadigan qilib qo'yadi odamni. Riyokor bo'lmaydi unaqa odam, maddoh bo'lmaydi. Va odamlarga xushomad qiluvchi bo'lmaydi. Odamlardan qo'rqadigan bo'lmaydi, tamagir bo'lmaydi. Xullas, xolis Alloh uchun bir amal qiladigan kishi bo'ladi. Mana bunday odamda shaxsiyati albatta o'zgaradi. Shuning uchun o'ta tortinchoqlik holatlari ba'zan bir jintiy ishtadan bo'lishi mumkin bunaqa holatlarni tajribada ko'rganmiz. O'sha jintigan odamlar ham odam yovoyi bo'lib, hammadan qochib, kim bilan o'qimay, yolg'izlikni yaxshi ko'rib hiç kim bilan gaplashmay, qovog'i uyilgan, ba'zilari doim yig'ilaveradi. Ba'zilari bir joylarga, bir xilvat joylarga kirib ketib, bir chakalakzorlarga, bir joylarga ketib qop, daraxtlar taglarida bir o'zi bir qorong'ilarda yurib, ko'chalar, kechalar ko'chaga chiqib ketib, hammani qo'rqitib, o'shanaqa ishlar bo'lib yuradi. Masalan, bu jin tishidan bo'ladi. Lekin agar jin tish bo'lmaydigan bo'lsa, bu odam endi tabiati o'shanaqangi bir tortinchoq, o'ta tortinchoq odamlar bo'layotgan bo'lsa, buni tajribada ulamolar aytganki, tarbiyalash bilan bo'ladi. Bu odam bilan gaplashish kerak bo'ladi. Unga tushuntirish kerak, ko'proq o'zini gapirtirish kerak, o'zi haqida gapirib bersin. Odamlar bilan bir ijtimoiy muomalalarga kirgizish bilan bo'ladi. Ba'zan yosh bolani tarbiyasi, masalan, o'ta hamma narsadan qaytarib, qo'ling tik, jim o'tir, gapirma, qarama, o'tir, tur, hamma narsasini, bolani hamma narsasini nimaga tekshiruvga olsa, ota-ona tarbiyada o'sha bola mana shunaqangi tortinchoq bir shaxsiyatsiz bola bo'lib qoladi. Ko'pincha masalan ayollarda bu narsa xato bo'ladi tarbiyada. Biz bola tarbiyasi haqidagi darslarimizda bolani ruhiy tarbiyasi haqida bir keng gapirganmiz. O'shalarda aytgan edik, ya'ni ruhiy tarbiyada bolani o'zini holatiga qo'yib ham qo'yish kerak bo'ladi. Hamma narsasini hisob-kitob qilaversa, bolani o'zida menga ustimda bir kuzatuvchi bor degan nima bo'lib qoladi-da, tortinchoq bo'lib qoladi. Qo'lini dastarxonda bir ovqatga olib borishga ham qo'rqadi. Hozir menga gapiradi. Hozir olib borsam nimadir gapiradi. Ho, to'kma, unday qilma, o'tirishingni qara, tur qilig'ingni qara, turishingni qara, yeyishingni qara, yut, chaynaganingni yut deyuradi ba'zilar. Hay, yutadi-da, sekin-sekin yutadi. O'sha endi har bir narsasini gapiraversa, bola shunday bir shaxsiyatsiz bir holatga kelib qoladi. Shuning uchun tarbiyada o'zi boshdan bosh bolani o'ziga bir mas'uliyat berib ham o'rgatish kerak. Kap ketib ketadi, mashina haydashni bilmaydi bolalar, masalan, mototsikl haydashni bilmaydi. Hech narsani bilmaydigan bolalar bor. Ha desa, yo'q, qila olmaydi bu. Bunga ishonib topshirib bo'lmaydi hech narsani. Bir narsani qo'liga pul bermaydi, masalanki, bu yo'qotib qo'yadi pulni deb. Kap katta bola na qo'liga pul ushlagan, na bir mashina minishni biladi, na mototsikl minishni biladi. Ya'ni min zamondan bir orqada qolgan bir tortinchoq bolaga aylanib qoladi. Bu narsalar o'sha tarbiyani noto'g'riligidan, xatoligidan bo'ladi. Shuning uchun bolani boshdan bosh bir mas'uliyatni qabul qiladigan, uni mas'ul qilib katta qilish kerak. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qarang, Usomat ibn Zaydni 17 yosh paytida Rum bilan urushgani ketayotgan askarga qo'mondon qilganlar. Ichida Abu Bakr, Umar, Xolid, Amr ibn Aslar bor edi. Shuncha sahobalar, katta-katta sahobalar bor bo'lgan jamoatni ichiga ustiga Usomat ibn Zaydni amir qilganlar 17 yosh bolani. Va bunga keyin Rasululloh vafotlaridan keyin odamlar Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuga bu kishini qo'yib boshqa odamni amir qilaylik deb gapirganda juda qattiq g'azablanganlar. Qanday Rasululloh sollallohu alayhi vasallam amir qilgan odamni men bo'shataman, vallohi mana shu odam boradi degan. Keyin haqiqatda ham shu kishini amirlikka loyiq ekanligini o'zlari ya'ni guvohi bo'lganlar. Borib kelgandan keyin 17 yoshli bola shunday katta Rum bilan urushadigan, Rum degani bir imperiya. Bu qabilalar o'rtasidagi, mahalla qishloqlar o'rtasidagi bir urushlar emas bu. Katta qurollangan, katta imperiya, necha ming yillik tarixga ega bo'lgan imperiya bilan, katta kuch bilan urushgani yuboradigan
asker bütün İslam leşkerlerinin üstüde Usama ibn Zeyd'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amir kılıp yönetkenler. Bana bu 17 yaşlı balanı bu kadar hoşlandı. Demek ki İslam'daki o şey mesuliyet çünçesini terbiyede ballarına çüntürüş. Bana bu derslerin faydası cüda hem kette. Hullas, tortunçalık demesini tecrübe bilen, koprak muamele bilen, şuna çüntürüş bilen ketkisi buladı. O balaya mesuliyet veriş gerek. Koprak yapartırış gerek, uzun halatıya koyuş gerek. Uzunca işlerde başartırış gerek. Yani o şende 8 zikirlik bilen bu derslerin uzunca uçuşar. Vallahu alem.